Assalomu alaykum barcha barchaga. Bugungi avtomobillarim UAZ avtomobillari sotiladigan hammasi. Bir boshdan ko'rsatib boshlaymiz akalar. Birinchi avtomobilimiz mana, sosteynalari ko'rinishi. Balonlari ham normalni. Yangidek ekan hali balonlari mana ko'rinishlari. Zapaskalari ham joyida emas. Qismlari orqa sidina, patalok, chakam, balon rullari, yopilishlari Captiva'ni eslatib turadi. İkinci avtomobilimiz 40997 ah raqamida zapaskasi bor. Balonlari yangi. Mana o'zining umumiy ko'rinishi. Ikki qismini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana ichki qismlari, patalok, orqa o'rindiqlar, rul, hammasi joyida. Uchinchi avtomobilimiz 60395 UA raqamida mana umumiy ko'rinishi. Balonlari yaxshi. Orqa balonlari yangi ekan. Soskalar bilan turibdi. Zapaska yo'q lekin. Oy, ichi udar ekan buni. Rol radnoy. Orqa o'rindiqlar mana bu yon boshlamachasiga o'tirlar ekan. Bu yili yangiroq ekan deb o'zim tarbiyadalardan ham ma'lum buni. Ko'rishingiz mumkin. To'rtinchisi mana 63389 raqamida mana. Dugalari ham bor ekan buni. Balonlar normaldi mana. Orqa oynalar tanidi o'xshaydi. Bu yangi ekan. Ichida normallisi shu ekan do'stlar. Menga yoqqani shu bo'layapti hozircha. Normallisi shunga o'xshaydi. Xaridor bo'lsa shuni tavsiya qilaman lekin. Mana 5-chi avtomobilimiz bu. Balonlar beshalasini ham yaxshi ekan lekin. Zapaska ham bor. Bu birinchi chiqqanlar ekan. E'tibor bersangiz, tarpedalari ham temirdan-da. Oldingisiniki hali plastmas, hozirgi tarpedalar. Lekin bari bor ekan. Mana qiziqqanlarga.
Bana dostlar 5 al avtomobilimiz. Bana ümumi görünüşü 5 al avtomobilimiz. Maslahat verim ben. 289 294 avtomobilleri yaxşı ekan. Menga yoqqanlari keyin 395'i ham yaxşı. Ümumi görünüşü. Orqa tomonlari ham azini. O'pishib ko'rsatib qo'yay. Rahmat barcha barchaga. Video roligimiz yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'lib qo'yishni unutmang do'stlar. Rahmat hammaga.